Assalamu alaikum hürmetli televizyon kökçüler. Uygur televiziyasının gündelik haberlerini görüşünlerini karşılayımız. Nurbekri Leon'un ülkesi sotlandı. Halkarada 2022 yıllık Beyjan Kışlak Olimpik Musabakasını red qilish hareket qo'zg'aldi. Azerbaycan Türkiye fuqarolardan viza talab qilmaydigan bo'ldi. Xabarlarimizning oxirida Uyg'urning neni haqida to'xtalamiz. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizin təfsili məzmunları bolsun. Xitay Dövlətlik Tərəqqiyat İslahat Komitəsinin sabiq müavin müdiri, Xitay Dövlətlik Energiya İdarəsinin sabiq başlığı və atalmış Uyğur Avtonom rayonunun sabiq rəisi Nurbekri üstüdən Leon'un ülkəsi sot içildi. Xitay hökumət taratqanları xəbərdə 25-ci il günü Nurbekri üstüdən Leon'un ülkəsi Şinyan şəhərlik O'tir sot məhkəməsi sot içilib, 1998-ci il Ürüm şəhərinin başlığı bolğandan taki 2018-ci il Xitay Dövlətlik Energiya İdarəsinin başlığı bolğanğa qədər 20 illik jarayonda 79 milyon xalq puli, yəni 11 milyon dollardan artıq para alğanlığı. Şundaqla günahını boynuğa alğanlığı ilgiri sürülgan. Biroq qandaq jazo hukm berilishi texnik aniq emas ekan. Bu yil 57 yoshga kirgan Nurbekri 2018-yil 20 sentabr kuni Rossiyadagi rasmiy ziyoratini oxirlashtirib, Xitoyga qaytganida Beyjan aerodromida tutqun qilingan. Xitoy Markaziy intizom tekshirish va reviziya komiteti Nurbekri tutqun qilinib, oradan 6 oy o'tgandan keyin 16 mart kuni tunji qatim xabar e'lon qilib, Nurbekrining partiya intizomiga og'ir darajada xiloflik qilish gumoni bilan taftish organlarining bartaraf qilishiga topshirib berilganligini jakarlagan. Nurbekrining tutqun qilinishi muajiratdagi Uyg'urlarda qattiq g'ulg'ul qo'zg'ab, Uyg'ur yuqori qatlam amaldorlarining ichida Xitoy hukumati uchun eng aktiv xizmat qiladigan amaldor deb qaralib kelgan edi. Chet ellardagi bir qism taratqular Nurbekrining tutqun qilinishining Uyg'ur avtonom rayonlik ma'rif nazorati tuzgan Uyg'ur o'tir maktablarining adabiyot darsligi bilan munosabat ekanligini ilgari surishmoqda. Chet eldagi Uyg'ur faoliyatchilari 24-iyul kuni Xalqaro Olimpik Komitetiga imzoli xat yozib, agar Xitoy hukumati Uyg'urlarning kishilik huquqiga hurmat qilmasa va Uyg'ur rayonidagi lagerlarni taqmasa, 2022-yillik Beyjan qishloq olimpik musobaqasini boshqa davlatga o'rlashtirishni talab qilish harakatini qo'zg'adi. Huquq bo'lmasa Olimpikmi yo'q nomli imzo to'plash harakatining chaqiriqida 2022-yillik Beyjan qishloq olimpik musobaqasiga jiddiy tayyorlik qilayotgan paytda Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotganligi ta'kidlangan. Chaqiriqnomada Xitoyning planliq siyosatining oqibatida Uyg'urlarning madaniyat kimligi vayronchilikqa duch kelayotganligi ta'kidlanib, 3 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa musulmonlarning xohlagancha tutqun qilinib, yuzlagan siyosiy yangiyo'sh lagerlarda ideya o'zgartirishga mahkum qilinganligi ilgari surilgan. Shundaqla bu ahvolning ichib etish va hurmat asosidagi universal tüpaqliq prinsiplarini o'ziga mizon qilgan olimpik ro'yiga butunlay xilof ekanligi ta'kidlanib, Xalqaro Olimpik Komitetining xalqaro o'lchamlarga hurmat qiladigan davlatlarda o'tkazilishiga kafolatlik qilish mas'uliyati bor. Agar o'zining yig'ib olish lagerlari siyosatini 2022-yilgacha yana davomlashtirsa, uning olimpik sohibxonlik qilish salohiyati bo'lmaydi deyilgan. Mazkur harakatni qo'zg'agan aktivlarning biri Dünya Uyg'ur qurultiyining programma direktori Peter Ervik bu harakatning boshlashdagi maqsadi dunyoning diqqatini 2022-yildagi Beyjan Olimpik musobaqasiga qo'zg'ash ekanligini bildirib, bu harakatning 2022-yillik Tokio Olimpik musobaqasiga dal 1 yil qolganda boshlanishidagi asosiy maqsadi nuqtali Xitoyni nishon qilish. Chunki Xitoy 2022-yillik qishloq olimpik musobaqasiga sohibxonlik qiladiganligi. Xitoy 2022-yillik qishloq olimpik musobaqasini o'tkazmoqchi bo'lsa, lagerlarni taqishi, Uyg'urlarning huquqiga hurmat qilish kerakligi ta'kidlangan. Hamda Xitoyning shundoq mezgilda olimpik musobaqasiga sohibxonlik qilishi Amerika Davlat Majlisining ba'zi a'zolarining Uyg'ur kishilik huquq tashkilotlarining qarshiligiga uchragan. Xalqaro Olimpik Komiteti 2015-yil Malayziya poytaxti Kuala Lumpurda 2022-yillik qishloq olimpik musobaqasining sohibxonligini Beyjanga bergan. Ayni chaqda Olimpik Komitetining qarori Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Tibet, Mongol va Xitoy kishilik huquq tashkilotlarining qattiq tanqidiga uchragan. Ular Xalqaro Olimpik Komitetiga xat yozib, ularning qaroridan qattiq nomus qilganligini bildirgan edi. Azerbaycan Türkiye fuqarolariga viza rasmiyatini amaldan qoldirish belgilamasini 1-sentabrdan boshlab rasmiy yo'lga qo'ydigan bo'ldi. Turkiya Tashqi ishlar ministri Mavlut Cavushoğlu Azerbaycanning Turkiya fuqarolariga viza rasmiyatini amaldan qoldirish belgilamasini 1-sentabrdan boshlab yo'lga qo'ydiganligini e'lon qildi. Mavlut Cavushoğlu Twitter hisobida tarqatgan uchurda Prezident İlham Aliyev hurmatli Cumhur raisimizga oldin qab yetkazgan xabarida Azerbaycanning Turkiya fuqarolariga viza rasmiyatini amaldan qoldirish belgilamasini 1-sentabrdan boshlab yo'lga qo'ydiganligini bildirdi. Bir millat, ikki davlat qarshimizga yarashimliq bir ish bo'ldi dedi. Uyg'urlarning non haqidagi tushunchasi boshqa har qanday shay va hodisa haqidagi tushunchasiga qaraganda intayin cho'nqur ham mukammal. Chunki Uyg'urlar odatdagi normal turmush sharoitidami, to'y-to'kin, o'lim yetim ishlaridami, mehmondorchilikdami, safardami nondan ayrilmaydi. Shu sababli Uyg'urlarning kundalik turmushi, ishlab chiqarish faoliyati, urf-odati, madaniyati, qisqasi butkul mavjudligi non bilan chambarchas bog'langan. 20-asrning 80-yillardan buyon arxeologlar 3000 yil ilgari Qo'mon Qaradövi qabristonligi,
2008 yil ilgari Charchan Zag'ulliq qabristonligi, 2500 yil ilgari Pichan Sobeshi qabristonligi va Turban Ostona qadimki qabristonliklaridan non parchalarini tepib, Uyg'urlarning non madaniyatining uzoq tarixga ega ekanligini isbotlagan. Navoiylik qadimdan tortib Uyg'urlarning asosiy tijoratlarining biri bo'lsa-mu, uzoq asrlardan buyon tarqab, yakka kichik doiralik bo'lish andisidan olqib ketamagan. 2007 yili Ablajon nonlari zanjirsimon setish cheklik shirkatini Uyg'ur navoiyligini ko'lamlashtirish uchun besilgan tunji qadam. Turpan shahridagi In'om markalik nonni asos qilgan Gulyar dehqonlar kasbiy hamkorlik kooperativini Uyg'ur navoiychilik taraqqiyotidagi ikkinchi qadam deyishga bo'ladi. Ablajon navoiylikni korxonalashtirib, zanjirsimon setish yo'liga asoslangan bo'lsa, keramli tip navoiylikni kooperativlashtirish orqali ko'lamlashtirish yo'lini ochdi. Nonning kucha nonlari, turpan nonlari, to'qsun nonlari, lopnur to'qichi qatorliq tabiiy markalar borliqqa kelgan. Uyg'ur nonlari shakliga qarab oq non, girdi non, cho'ng non, pom non, to'qash, kakcha, petir to'qach, ushshaq to'qach, ishlatgan xurujiga qarab sut non, may non, piyoz non, kunjut non, siyodan non, yangoq meg'izliq non qatorliq nurg'un turlarga ayriladi. Ilgari nurg'un oilalar nonni o'zi yoqatdi. Shaharlashish zamonaviylashga agishib turmush ritmi tezlashgachga kishilar nonni setib olib yeydigan bo'ldi. Uzoq mezgil birga yashash jarayonida boshqa millatlar ham nonni yeyishga odatlangan. Demak, nonning iste'molchilari hassalab ko'paygan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.